Hamaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Nasim Xolov kanalimga xush kelibsizlar. Aka-ukalar, ajoyib yangilik. Bu yangilikni juda ko'pchilik kutdi. Xudo xohlasa, tez kunlarda Hindistondan zo'r vrachlar O'zbekistonga keladigan bo'ldi. Inshaalloh bu ishga Baxtiyorjonni o'zi, keyin ba'zi bir o'zimizni tanishlarimiz, girda atrofimizda yurgan insonlar qattiq poddershka berdi. Inshaalloh juda ko'pchilik telefon qilyapti. Nasimjon qachon keladi? O'sha Hindistondan vrachlar qachon keladi? Qachon ko'rinamiz? Bizni Hindistonda borishga, operatsiya qilishga, o'zimizni ko'rsatishga qurbimiz yetmaydi deydigan akavkalarimiz. Inshaalloh Hindistondan vrachlar keladigan bo'ldi. Tez kunlarda sizlarga xabar beraman. I hozir do'stlar, klinika bilan gaplashishga boryapman. Inshaalloh ertaga men sizlarga qaysi manzilga kelishligini, o'sha klinikani polni padromni ko'rsataman. Inshaalloh bu klinikani yaxshi taniysizlar. Eski videolarimda ko'rgan insonlar, bu chastni klinika, xudo xohlasa butun millatimizga xizmat qiladigan aka-ukalarimiz bor. Rahmat, bu klinikani qurgan, shu yerda xizmat qiladigan aka-ukalarimizni juda yaxshi inson ekanligini bildim, ko'rdim, eshitdim. Aka-ukalarim, xudo xohlasa inshaalloh tez kunlarda Hindistondan vrachlarimiz keladi va men o'zimni YouTube kanalimdan sizlarga xabarni beraman. Hammaga rahmat, qo'llab-quvvatlab turibsizlar, rahmat, borlaringa shukur. I O'zbekistonda umuman qiyin ahvolda qolgan nochor o'sha kasallarimiz bo'ladigan bo'lsa videoni iltimos tarqatinglar. Xudo xohlasa tez kunlarda o'sha vrachlarimiz keladigan bo'lsa bosh qosh bo'lib ko'rsatib, xudo xohlasa hech bo'lmasa yo'nalishdi, davolashdi, qanaqa turlari bor, nima qilish kerak, Hindistonga ketish kerakmi yo shu yerda operatsiya qiladimi, hammasini vrachni o'zi ko'rib ko'rsatib tushuntirib, xudo xohlasa aytadi. Va do'stlar, eng katta plus konsultatsiya bесплатно, sizlarni vrach ko'rishi absolyutno tekinga. Shuning uchun poddeshkani mochni beringlar, videolarimizni tarqatinglar. Hammalaringga rahmat. Allohdan kelgan sinovlarga sabr qilib yashayotgan aka-ukalarimiz, opa-singillarimiz, hamma narsa Allohdan, sizlarga shifoni beradigan ham Alloh biladi. Inshaalloh biz harakatda bizlar. Sizlar bizlarni kuzatishga charchamanglar. Qanaqa vaziyatda, qanaqa qiyinchilikda bo'lishlaringdan qat'iy nazar, qo'ldan kelgancha yordamni qilamiz. Inshaalloh ertangi videomizda ko'ringlar va qaysi klinikaga olib borishimizni ertaga aniq aytamiz. Hammalaringga rahmat, umrlaringiz uzoq bo'lsin. Biz shoshilib turibmiz, rahmat.